Hurmatli obunachilar, Beklar massifidan nega Qarshi shaharga ya'ni Qarshi shahar Otchopar mahallasi. Qarshi shaharga kerak. Xullas kalom, ana shu 6 sotik uchastkani chiqyapti. Uchastkani Yevrostilga qurilgan. Shuni birgalikda obzor qilamiz. Kirishimizda darvozaxonamizda mana ayvonda qilib qo'yilgan ekan, yopib qo'yilgan ekan. Bu tarafga untornali hovuz qilib qo'yilgan, artizanlar urib qo'yilgan ekan, artizanlar shirin suv kelayotgan. Ana shu hovlimiz sotuvda. Hovlimizdan prixoshkamiz, oyoq kiyim yechishga отдельно qilib qo'yilgan ekan aka. Shunday katta hol, tepada katta lustra qo'yib qo'ysa, ajoyib bo'lib turadi. Birinchi mehmonxonamiz. Bu tarafga oshxona qilib qo'ysa ham bo'ladi. Spalni qilib qo'ysa ham bo'ladi, rodительskiy qilib, o'zini sanuzeli bilan. Bu tarafga sanuzilimiz. Bitta spalni. Endi ikkinchisidan kechamiz. Kirishimizda mana bitta spalni. Yotoqxonamiz. Bu yoqqa bitta yotoqxonamiz. Bu tarafga bitta yotoqxonamiz. Bu tarafga balkon qilib qo'yilgan ekan. Balkonimizga akvalar qo'yib qo'ysa. Bu tarafga zal. Tepa qismi zali. Bitta spalni. Bu tarafga televizordan qo'yib, yaxshi mebeldan qo'yib qo'ysa, o'tiradigan zona bo'ladi. Hovlimiz esa o'rtadan qurilgan, havo aylanishi yaxshi. 6 sotiga joylashgan, 7 ta xonadan iborat. Narxi startida 65 ming so'ralyapti. Sunnatga o'tadigan joyi bor, yondan keyin narxi bilan pastak nomlarga bemalol qilib